Assalomu alaykum. Ijodni tanlagan insonlar tunu kun uyg'oq otash bo'lib yonsa kerak. Shunda ham ijodkorning tashqi ko'rinishi oddiy, xoksor va kamtar bo'lishi tabiiy bo'lar ekan. Bugun sog'inganimiz mengami? Shokolad senga. Rahmat. Alloh umringizni uzun qilsin. Sizlarga baxt ato qilsin. Sen ham baxtiyor bo'l. Mana sen o'riksan. Lekin o'rikni ham, gilosni ham xuddi odamlardek faras qilish kerak. O'rik bo'lib sen maqtanchoq, badavlat odamni tasvirlaysan. Bu filmlarni qanday bog'liqligi bor deb o'ylaysiz? Ularni barini dublyaj rejissyori mahoratli İlyos Yoqubov. U 1922-yil Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Ijodga bo'lgan ishtiyoqi Toshkent kinostudiyasining aktyorlik maktabiga boshlaydi. Nasriddinning sarguzashtlari, Tohir va Zuhra, Farg'onaning qizi nomli filmlarda rejissyor assistenti sifatida faoliyatini boshlagan. Bizning oila butunlay san'atdan xoli odamlar. Bizi ailemizde, bizi nefsimizde sanatki iş var, sanatki adam bugün alırız. Ben de niye ki yakışık hissediyse, bu şey babamla yok. Bu da rahmet olsun babamla. Ben hakikaten ise göremem. Bu kişi madrese kurgan, Bedil, Sadi, Şirazi falan kurudur yani adamını. Ben o vakti yani onun hiç klasa da okuyurken vaktinde orta mektepte şiiriyet ki şu vaz olup klasik şairlerin şiirlerinden Fırkat'tan, Novay'dan, Sakopi'den, Atayi'den, Lütfi'den nerzeli akıyor, okuyor. Ben şimdi şu gazaliyatın mahtuğunu okuyordum. Buzoq yili, dala hovli, moviy tog'lar yoxud haqiqatdan uzoq voqea. Peterburglik chinovnik, Shahrizodaning yangi ertaklari, multfilmlar va bu ro'yxatni juda uzoq davom ettirish mumkin. Shu filmlar aynan Ilyos Yoqubov rejissyorligida o'zbek tilida jonlangan. Shu bilan birga qahramonimiz mohir tarjimon ham bo'lgan. Filmlardagi she'r qo'shiqlarni o'zbek tiliga mahorat ila o'girgan. Bugun mahoratli dublyaj rejissyori, tarjimon, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilyos Yoqubov haqlarida suhbatlashish uchun mehmonlar taklif qilganmiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkorimiz, go'zal va jozibali Svetlana Murodxo'jayeva. Ustoz san'atkorimiz, Do'stlik ordeni sohibi, go'zal maftunkor Barnoxonim Qodirova. Yana bir go'zal tibbiyot xodimi Ilyos Yoqubovning qizlari Zulxumor xonim Alixo'jayeva. Xush kelibsizlar. Mana hozir siz kelguningizga qadar biroz ma'lumot berib o'tdik. San'atga kirib kelishlari qanday bo'lgan? Zulxumor opa, oilada 5 farzand, 5 farzandi eng to'ng'ichi bo'lganlar. Endi bizani eshitganimiz bo'yicha buvilarimizdan juda ham bir madaniyatli, o'zimizda aytishadi-ku bola boshidan deb. Shu yoshliklaridan juda ham hammaga quloq soladigan, bir ishni tutsalar oxirigacha yetkazadigan inson bo'lgan ekanlar. Balog'at yoshiga yetganlardan keyin ayniqsa shu ukalarini hammasini o'qishidan qatgan ishlaridan hammasidan boxabar bo'lib yurgan ekanlar. San'at sohasiga o'qishga kirganlar. Bu o'qishga kirishlarining sababi o'zlari hozirgi eski shahar deymizmi, sirk o'rnida bo'lgan o'zligini ota hovlilari i o'sha paytda bo'lgan Vatan kinoteatri dublyaj birinchi o'sha yerda boshlangan. O'sha yerda boshlangan. Kechasi kunduzi seanslar bo'lgan. Kechasi 12'dan kelgan dublyaj. Tramvayla to'xtagandan keyin albatta da. Anaqa panyer nimalar bilan bekitilganda ovoz shovqin eshitiladigan bo'lgan. O'shaning uchun tramvaylar hamma nimalar tingandan keyin
tinchli bo'lganda boshlab kechasi bilan ishlashgan. Endi yoshli bolalarda o'sha yerda ko'rganlar san'atkorlarning ishini mana aytganingizdek bitta panel bilan ajratilganmi shunda ko'rinadigan bo'lgan sohaga shunchalik ehtimot qo'yganlarki keyin shu sohani boshidan qattiq ushladilar. Lekin etarlar o'zlarini bir nimalari bor edi. Men hammaga o'xshab o'qishga borib, o'qishdan qaytib kelgan student o'quvchi bo'lmaganman. Chunki men hammadan alohida bo'lishni shunchalik xohlagan ekanlarmi, o'sha paytda borib, o'sha kinostudiyada dublyajlarda ishtirok etishga, ularga yordam berishga qarashgan ekanlar. Sabr Iskandarov degan odam dublyaj qilardi. Otaxon dublyajer meni, Xudo rahmat qilsin, meni ustozim. Dublyajni alibosini rangi o'rgatgan shu odam. Shu odamga men assistent bo'lib o'tdim. Kunduzi o'qiyman, kechasi ishlayman dublyajda. Sveta opa, siz İlyos aka bilan faoliyatingizni boshlagansiz, multfilmlarda, filmlarda. Ovoz berganman. Ko'proq yosh bolalarga chaqirardilar. Meni juda ham hurmatim baland bu insonga, chunki ular o'zlarini sog'latlari bilan odamga ko'rsatgan hurmatlari bilan odamni jalb etardilar. Bizga bo'lmasam institut bitirib yosh qizlar kelganmiz ishga, yigitlar. Lekin Ilyos akam shunaqa kutib olgandaki, xuddi bizga hurmatga sazovor insondek, bir narsa qilib qo'ygan insondek. E'tirof etilgan san'atkorlardek. Da, juda ham yaxshi qanaqadir muomalada bo'lardilar. Keyin bordi noto'g'ri urqib qo'ygan bo'lsak, yo'q, sal noto'g'ri etgan bo'lsak, qanaqadir shunday usul topardilarki, bizani xafa qilmasdan to'g'ilatardilar-da. Hamma vaqt hazillashib turishardi. Hamza aka, Umarov, Tolib akalar, hammalari bir narsa desa, ular chiroyli javob qaytardilar. Ko'pincha she'riy javob berardilar-da. Biz uchun bu maktab bo'lgan, tilni bilish, tilni hurmat qilish. O'zbek tilini. O'zbek tilini. Siz yaxshiroq o'rgangansiz. O'shanda men ham o'rganganman, chunki rus maktabida o'qiganman. Keyin ham rus tilida institutda ham ko'proq rus tilida dars bo'lgan. Bilimim kam edi. Ko'p so'zlarni ma'nosini tushunmasdim. Urg'u qo'yishni bilmasdim. Ilyos aka menga boshqa rejissyorlar qatori ustoz bo'lganlar. Ba'zan qiyinroq so'zlar bo'lsa, so'rardi, tushundingmi nima haqida deb. Agar yo'q, unchamas desak, shu erinmasdan o'shani ezib tushuntirardilar. Odamlarga bo'lgan hurmatlari, izzat bilan gapirishlari, bizaga kamsitmasdan o'rgatishlari unuta olmayman. Juda ham biz uchun katta-katta dars bo'lib qolgan. Uy, chiroyli yigitmi? Bu arshim molchiku. Hey, qani bizga molingni ko'rsat? Ko'ningiz nima desaydi go'zallar? Chit, baxmal, shoyi, xohlagan narsangizni hammasi topiladi. Xonam, qarang, juda chiroyli ekan. Yo'q, bu menga yoqmaydi. Senga yoqmasa, telliga yoqadi. To'g'ri aytasiz, xonim. Necha arshim beray? Nech pul? 10 tindan. Mayli, 10 arshim beray. Arshim malalarini dublyaj qilyaptilar-da, shunda Asqarni men o'zim bilmayman, menga nima qilgan ekanlar. Biz shunda 15 kunlik gastroldamiz. Shundan 6 kun qolgan edi. 6 kun Ilyos akam kutibdilar. Ha, bu yoqda Qodir aka boshqa odamni olvermaysizmi? O'tib ketyapti vaqtisi. Yo, men bu bolaga nima qildimmi? Shu dublyaj qiladi, shu gapiradi. Boshqalarni men ko'rmayapman deganlar. Hali bir hafta o'tgandan keyin kelganimizdan keyin bir 2 kunmi 3 kunda dublyaj tugadi. Men kelgunimcha boshqa haligi Maryam Yoqubova, Rauf Boltayev, To'lqin, Oftakam bilan birga ishlay yurganlar-da, meni joyim kelganda o'sha kalsoni olib qo'yishgan. Ana 2 kunmi 3 kunda hammasini qilib bo'lganmiz. Men Ilyos akamni shogirdlarini shogirdiman desam ham to'g'riroq bo'ladi, chunki o'tdi o'zbek filmda
birinci mani ustozim Mukim Raparahimova bo'lganlar. Endi menga shu epizodlar, katta-katta rollar berib boshlaganlarda o'zbek filmda dublyaj faoliyati to'xtatilib, keyin bu yerda telefilmda boshlangan. Unda mana hamma teatrlardan aktyorlar kelardi, aktrisalar kelardi. Shunaqa mana Sveta Pamla, Rima Pam, Valentina Gozieva, Oybarchina Pam, Dilbar Pam, hamma dublyaj ustalari, Hamza aka, Naba aka, Yoqub akalar. Shunaqa muhit bo'lardi, men ulardan ko'rib, ayollar to'qib o'tirishardi, Sveta Pa, to'qib erkaklar yoda nardalarni shaxmatlarni o'ynashardi-da. Uchta zalda, uchta studiyada dublyaj ketardi. Rejissyorlar kelib, shu o'tirgan aktyorlardan san yur bu yoqqa deb tanlab olib kirib ketishardi-da. A bizda o'shanda mandan ozgina keyin Zulxumor Mo'minova qo'shilgan. Vigikka bitirib kelgandan keyin ikkalamizni shu eski dublyaj paytida shu ustozlarni ko'rib, ulardan ozgina bo'lsa ham o'rganishga muvaffaq bo'lganmiz, baxtlimiz deyman-da. Ilyos aka yana o'zlari she'rlar ham yozar ekanlar-da. Seush haqida doston, yana bir qancha zo'r filmlarni aynan Ilyos aka dublyaj qilganlar. Shahanshoh deb mast qo'shgan og'ang bilib bor gapni so'zla. Qo'shingina bo'ldi. Qirib tashlandi. O'g'lim qani? Qaydi xumo? O'ldirdilar. Kim o'ldirdi? Siyovush. Siyovush? Ma Ilyos akamdan ovoz, aktyor tanlash, filmga aktyorlarni tanlash, ovozni tanlashni o'rganganman. Ularni eng katta yutuqlari shu edi. Men ham ulardan o'rganib shu rollarga ovoz tanlash ham bu eng katta mahorat. Bu san'at, mahorat, albatta. Yutuq, ham yutug'i shu bo'ladi. Film yaxshi chiqadi, yutuq bo'ladi. Ilyos akamdan o'rgangan edilar, Komoldin akam. Keyinchalik mana Ramayanada o'tdim, Sita Bonuga berdim, keyinchalik Esmeralda shuna qilib. Mana bizni Sveta Pamla bizni ustozimiz ala. Lulu, Pepele, qancha multfilmlar. Biz bulardan o'rganganmiz multfilmlarga ovozimizni kichkina qilib, ham o'g'il bolalarga, ham qiz bolalarga ovoz berishni Sveta Pamdan o'rganganmiz, birga ishlab. Men ularning qo'llarida ko'pgina filmlarga qizlarni, kichkina qizchalarga ovoz berganman. Bir kuni bir ishlab turgan edik. Operatorimiz Izzat aka edilar. Ilyos aka va men dublyaj qilamiz, lekin ekranda kichkina qiz, 4 yoshli qizchadek, bir 6-7 ga to'lmagan o'g'il bola daraxtda chiqib olishgan. Men turibman, joyimni ovozini berdim. O'g'il bolamiz yo'q. Kim kelish kerak edi dedilar. Afsuski, yo'q, u bolamiz maktabda ushlanib qolganmi, lekin maktab bolalari ham kelib qatnashardi, buni qarang. Shundan keyin bizda Zokir degan bolamiz bor edilar. Shu bolamdan biz ko'p filmlarga ovoz berardik. U ham yo'q, buni qarang. Asabiylashdilar-da, turib o'rnilaridan chiqib ketdilar. Men endi olib, hali ulib baravar gapiradi bir-birimdan. O'g'il bolaga ovoz berdim, qiz bolaga ovoz berdim, o'g'il balanikini ham gapirdim. Bir mahalda Ilyosga kirib keldilar. Qarasa, kalsoda hozir o'g'il bolaga bergan ovozimni ham Izzat aka yozib olgan ekanlar. Bir mahalda Ilyos aka bundoq ekranga qaradilar. Kim yozdi? Dedilar. Men jimman. Kim yozdi? Izzat. Kim keldi? Kim yozdi? Chaqir u bolani. Ey, qanaqa bola ekan, o'zi bitta joyda turmaydi, deb yana asabiylashdilar. O'g'il bola ham oldingizda, qiz bola ham oldingizda dedilar. Ilyos aka bunday qaradi. Qani, bola yo'q-ku o'tsa turibdi. Men aytdimki, Ilyos aka, kechirasiz. Men jinnilik qilib bolaga ham ovoz beruvdim, desam indamay o'tirdi. Bo'ldi. Yozdik. Ol buni. Boshqasini ber. Men turman indamay. Qirolni jinnilik qildim, endi jinnilik qilib o'zim shu bolaga ovoz beraverasan dedilar-da. Shu bois o'g'il bolaga ham ovoz beradigan bo'lganman.
İlyos Yoqubov, Ruqiyaya bilan birgalikda 7 nafar farzand ko'rishgan. Zulxumor opa, siz ham bir paytlar dublyajda qatnashgan ekansiz. Va farzandlar bu yo'ldan ketishmadi. Siz qachon borgansiz? Qanday borib qoldingiz? Qanaqa bo'lgan? Men hozir mana aytib o'tdilar. Juda ham o'zlarining ustilarida ko'p ishlardilar uyda ham. Hali ssenariylarni olib kelganda hali qalam bilan qatinidir o'zlar tekislardilar uni. Shunda men ham o'tirib darsda o'tirgan paytda bir kun aytdilarki, men o'qiyman, sen eshitdi dedilar menga. Deb bir qaysidir perevod qilganlar she'rni. O'sha film degan. Dey kelgan, men endi aqlim yetmasa ham endi kimdir eshitish kerak bo'lgan bo'lsa kerak edi. Shunda men aytdim, "Ada, dedim, men ham dedim, bir kun bor studiyaga ko'raman desam, yo'q qizim, o'qishdan keyin charchab qolasan" dedilar. Shundoq qildimki, xat etvurgan bo'lsam kerak edi, keyin bir kun olib bordilar. Keyin bordik, o'tirdim. Hali siz aytganingizdek orqa stulda skameykalar bo'lardi. Shunda o'tirib ko'rganimda o'shanda men dublyaj paytida mashaqqatni sezganman, ko'rganman. O'tirdik, bir payt endi hali lenta aylanyapti, уже anaqa proba qilib turishgan paytda eshik ochib, Sobit akam kirib qoldilar. Sobit Saidov kirdilar-da, Ilyos aka dedilar. Qizingizni 2 minutga olib chiqib tursam maylimi? Bu yerda kichkinagina dedilar, joyda ovoz berish kerak ekan, bitta yosh bola dedilar. Shunaqa dedilar, men shunda odamlarga qaradim. Qarasam qizim daqa qizim evlodisami deyaptilar-da. Endi men qo'rqqan bo'lib sekin aytibman. Harakat qilib oqiy, chunki hozirgi oldimdagilarni ko'rdim-da, o'sha anaqan ekranni oldida qilishyapti. Men ham qilib ko'rgim kelgan bo'ldi-da, chiqdim. Yo bir pasta qildirib keldik. O'xshadi shekilli, kelgan hali Tanya va ikki mushketyor degan filmga chaqirishdi meni. O'shanda men ham bitta shu filmda ovoz berib qolganman. Bosh rolga ovoz bergansiz, Tanyaga? Da, Tanyaga. Yo'q, nega endi? U yerda ishimiz bor. Qanaqa kino? Nima, shaharda karnaval bo'ladimi? Luiza, ular nima uchun kulishyapti? Ular meni mana shu ko'ylagimdan kulishyaptimi? Demak, shu vaqtgacha men tasxiradek kulgi bo'lib yurgan ekanman-da. Tana! Bolalar, ehtiyot bo'linglar. Hozir avtobus jo'naydi. To'xta, Tana! Nima, men ishlagan vaqtimda tarjima darajasi yomon bo'lgan. Chunki bizda haligi o'qilachiga og'izga moslovchilar bor edi. Ko'p narsani shunga tashlab ketishgan. Bir vaqtda Abdulaqofor bizga tarjima qilardi. Men Abdulaqofordan ko'pcha bordi kelganlarmi. Shu mashinkada pechatganda uch interval pechatlardi. Tepasida mashinada shuncha ochiq bo'ladi. Har so'zni tepasiga adiniy tarjima qilardi Abdulaqofor. Vaqt o'qilashi yo'q edi. Keyin o'sha hadagi M, B, P hadagi lamni yumshatgan harflarni hammasini hisobga oladi. Hattoki menga bir vaqt aytuvdiki, "Zrasti, master" degan so'zni men bir kun qidirdim. Oxirida borib sartaroshxonadan topdim. "Salom, ustoz bobo" deb kelib qoldi, bittasi shundan topish oldim. Dedi, chunki o'shanda majburiyatsiz. Nima uchun? Javob bering menga, nima uchun? Ilyaga mahkamlansin deyishdi, men mahkamlatdim. Qat'iy talab qilaman, ochiq keting suratni. Agar qo'rqayotgan bo'lsangiz, hurmatli bo'ling. Yo'q, qo'rqayotganim yo'q. Stolingizni boshqa joyga qo'ying yoki umuman boshqa xonaga chiqib o'tiring. Qaysi xonaga chiqib o'taraman? Shu xonada, mana shu yerda men 26 yildan beri o'tiraman. Buni tushunasizmi siz o'zingiz yo'qmi? Men eslayman, biror marta bir qattiq gapirganlari, biror marta shu bolaligimiz bo'lib sho'xlik qilganda urushganlarini. Shunaqa chiroyli gapirib, shunaqa bizga tanbih berganlarda ham chiroyli aytardilar-da, bir hech urushdi deb o'ylamasdi. Agar ruxsat bersangiz, bitta yozgan turtliklar bor, o'qib bersam. Albatta, o'qib bering, o'qing. Zulxumor qizimga deb yozganlar. Qor erisa, soz kelur. Qish o'tadi, yoz kelur. Shodlik menga bo'z kelur. Ko'rsam seni qizginam. Sening bilan umrim soz. Qishim bo'lur senla yoz. Senga, menga, sen namg'a soz. Zavq huzur qizginam. Mashinani o'zim o'qib yuraman, har doim deyataman. Shu kichkinaligimda bir sho'x bo'lgan bo'lsam kerak deyman. Sho'xligimdan bir ilhomlarni, mana shu to'rtliklarni qilgan bo'lsa-da kerak. Shu nechta farzand bo'lsak hammamizga. Lekin bu bir paytlar biz so'raganmiz, "Ada, shu kitob anaqalaringiz, to'plamlaringizni bir kitob qilib chiqaraylik" deganimizda aytganlarki, "Men shoir emasman.
Ben uzun uçun, sile uçun, benden sileğe miras. Ben şimdi Uzbek dublajıge koşulganımda 1974 yılıydı. O zaman da havasım kelardı. Dostum Hoca Gıbar Nurmatov'ke, Uzbekistan halk artisti. Çünkü İlyos akam Hoca Gıbar'ı nihayette kadırlardılar. Hoca Gıbar Nurmatov dublajda nimaga erişken bolsa ko'p jihatdan İlyos akam yordamlarida. U kishining bevosita rahbarliklari ostida. Janobi oliylarining adjutanti degan film bo'lardi. O'sha yerda Salomin rus aktyori, Malyi teatr aktyori ajoyib rol ijro etgan. Ana shuni o'zbek tiliga Hoja Akbar ham betakror tarzda o'girgan. Mademoiselle? Yaxshimisiz? Bu yerda nima qilib yuribsiz? Qo'mondonga bino axtarib yuribman, lekin adashganga o'xshayman. Ha, adashibsiz, bu bizning uy. Lekin bu masalada shahar hokimiga murojaat qilish kerak edi. Zulqumar opa aytdingiz, hayotlarini so'nggi nafasigacha ham o'qigan ekanlar. Bir umr so'nggi nafaslarigacha. Doim aytibman-ku, qo'llarida shu gazeta, jurnal, kitob, ya bo'lmasa qalam bo'lardi-da. Shu oxirgi yillar paytlarida ham, lekin ko'p eslayman. Men umuman ko'rmaganman bularni gazetasiz, jurnalsiz. Uyga aytibman, o'sha paytlarda Pravda, Pravda Vostok gazetalari bo'lardi. Sizdan O'zbekiston bir kunga 10 ta gazeta kelardi. Lekin biz maktab paytida maktab o'quvchilarini o'sha paytda Gulxan, Gunchan jurnallarimiz bo'lardi. Shularni orqa oldigacha ham o'qib bo'lardilar bir kunda-da. Kechasi uxlamasalar uxlamasdilar, lekin mutolaani kecha ham to'xtatmasdilar. O qaylarda bo'ldingiz, so'zlar nelar ko'rdingiz? Ne gap olis zamonda, ne mo'jiza jahonda. Ko'p o'lkalarda yurdik. Shunday mo'jiza ko'rdik. Bir orol bordi toshoq. Bandargohsiz va oq. Na bir jonzot uchrardi, yolg'iz eman o'sardi. Endi unda ajoyib shahar bor, ko'p g'aroyib. Oltin qubba, cherkovlar, chamanzorlar, yaylovlar. Unda hokim knyaz Gvidon salom aytdi senga u dildan. Oilada 6 ta bola, 7 ta bola bo'lganimiz bilan o'zimizni uydan, ishdan ortib, boshqalarni ham ko'ynini ko'tarishga, agar shu odamda bir qiyinchilik bo'lsa, shunga yordam berishga juda ham o'zlarida mahorat topardilar, vaqt topardilar. Qancha-qancha ustozlarni eslab o'tdik. Barchalarining ruhlari shod bo'lsin. Onangizni ham ruhlari shod bo'lsin. Sizlarning umringiz uzoq bo'lsin. Va yana biz kelgusida albatta yana Ilyos Yoqubovni yangi xotiralar bilan eslaymiz. Kelganingiz uchun tashakkur. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat. Yog'duki ko'rdi ko'zlar Mohtabon ismda. İçdim şarabı nabı, şirin zabon ismda. Kordum hilalni kokda, torttum yüzümge fatva. Çünkü hilal yüzüden, qoshi kamon ismda. Nogoh chamanda kirdim, gullarni sayr etarga. Gul xandasini ko'rgach, sarvaravon ismda. Bulbul tiliden otli sözlerini anladım ki hicranu gamda daim azurda can isimde. Kuttum ki niçe yıllar gam birle buldum aşna, işk içre sadık otken Farhat mudam isimde. İlyas vafadan özge, özge yol yurmagay, çünkü nigara birgen Axti hamon esimda. Mahoratli dublyaj rejissyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilyos Yoqubov hozir oramizda yo'q bo'lsa-da, u yaratgan maktab, filmlar hali uzoq yillar xotiralarimizda, ekranlarimizda, qalblarimizda yashaydi.
O'zingiz va yaqinlaringizni asrang. Har biringiz biz uchun qadrlisiz. Unutmang.